Assalomu alaykum. Men Shamolbog' qishloq Qaqirmuxlisdan Madraxmaga misol bo'laman. Chorvachilik bo'yicha 20 million kredit olmoqchiman. Bizda kredit produktlarimiz bor. Biznesga birinchi qadam 4 yil muddatga 25%dan, ayollarga 23%dan 6 oy imtiyozli davr bilan ta'minotiga sug'urta kafillik asosida beramiz. 17 million so'mgacha. Mahalla loyihasi kreditimiz bor. 50 million so'mgacha budjet tashkilotida ishlaydiganlarga shaxsiy kafil bo'ladi. 5 yil muddatga 2 yil imtiyozli davr bilan kredit beramiz. Oldin chorvachilik bilan shug'ullanganmisiz? Sharoit bor, uyda sharoitlari bor. OBS bemalol daromad qilib, o'zingizdan daromad olasiz, keyin kreditni vaqtida to'lab borasiz. Necha pul kerak sizga? 20 million so'm. Bo'ldi. Ishlamaydigan fuqaro bo'lish kerak, o'zingiz bo'lsa, o'zingiz band qilib berasiz. Biz aytilgan hujjatlarni bersiz, sirasi hujjatlarni rasmiylashtirib sizga kredit ajratamiz.